alaykum aziz yurttaşlar. Mana bugün köçede xorli, soğuk kun bo'lishiga qaramasdan salonimizda yana bitta mashina sotildi. Opamiz mashina oldilar. Toshkent shahar, Yashnobod tumanidan. To'g'rimi opajon? To'g'ri. Kobit avtomashinasini sohibasiga aylandilar. Opajonim, qayerdan ko'rib keldingiz? YouTube kanaldanmi, yo Telegram kanalimizdanmi, yo kimdandir eshitib keldingiz? O'g'lim keluvdi bozorga, kirsa shunaqa ekan, xursand bo'lib ketib keldik. Bozorga keluvdingiz, yo'l usti kirdilaringiz, mashina olish uchun. Avtosalonimiz sharoitlari yoqdi. Narx-navolari yaxshi, baraka topinglar. Rahmat sizlarga. Ko'chada xolisona kirib kelgansiz. Endi siz bizni internet kanallaridan tanimasdan kirib kelganingizdan bizni shart-sharoitlarimiz uslugalarimiz. Rosa yoqdi, yaxshi. Baraka topinglar, ishingizga rivoj. Faqat hammaga mana shu xolis xizmat qilaveringlar. Zo'r gap yo'q. Katta rahmat sizga. Sizni mana shu avtomashina bilan tabriklayman. Rahmat. Keyingi safar kelganingizda bundan-da katta mashinalarni sizga sovg'a qilish. Alhamdulillah. Xonadoningizga baraka topib kelsin. Iloyim, iloyim. Oilangizni avtosalonimiz nomidan tabriklayman. Mana tex pasportingiz. Rahmat. Mana pasportingiz. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. 7 ta poliklarimiz bizning avtosalonimiz nomidan sizga sovg'a. Rahmat. Bizda 5-dekabrdan 15-yanvargacha aksiya ketyapti. 2 ta umra safari va 5 ta Turkiya turi ketyapti. Hozir opamizga bilet beramiz, o'zini qo'llari bilan tashishadi. Marhamat. Futile. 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 Futile.